Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlarga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Malibu 200 Wi sotuvda. Turishini qaranglar, чёткий holatda. Mashinamiz 2018-yil, 4 dona balon, toza balon, Nexon balonlar qo'yib turibdi, o'zi qimmat balonlar, man biladi. Тонировка ruxsatlari bor mashinani. Ichini holatlarini qaranglar, ichini holatlari вообще идеальный saqlangan. Mashinani пробег ini nelari нереальный что-то. Кожа lari вообще zo'r saqlangan, hamma yeri. Bir egadan mashin. Mana состояние si 165 ming kilometr turibdi mashina, lekin кожа lari zo'r saqlangan. Hali химчистка bo'lmagan mashinamiz. Химчистка bo'lib, yuvilib, chiroyli bo'lib tursa, вообще hali состояние si ko'taradi. Lyuklari, konditsioner, hamma narsasi ishlab turibdi mashinamizda. Hech yerida kamlik kudik yo'q mashina. Yurib turgan mashina. Haydalib shu egasi. Краска sini keladigan bo'lsak, do'stlar, buni краска si inshurida bor. O'zi belgilanib turibdi, yana ko'rdingizmi? Inshurida bor. Kichkina пятно, keyin bunda крыль, крыль dan inshurida bor. Boshqa hech yerida краска si yo'q. Любой tekshirtirasizlar yana o'zingiz. Balonlar toza holatda, aytdim. Orqalari ham shu o'zini родной holatida turibdi. 2 4 bo'ladi bu. Ko'p odam so'raydi bu 2 4 ni. Yaqindan ham bir qora цвет ini chiqardik. Сразу sotilib ketdi mashinamiz. Iya. Ichlarini qaranglar. Kengligini ama. Mashinamiz benzinda, propan hech narsa yo'q, metan, setan yo'q. Mashina orqa holatlarini ko'rsataman. Состояние lari идеальный состояние. Shuni mashina yo'llar. Lyuklarni ochib haydab beraverasizlar, tayyor mashin. Mashinamiz. Lyuklar ham narsasi ishlab turibdi. Eldilar ham shu o'zini holatida turibdi, chiroyli bo'lib. Mashinamiz 2018-yil, benzinda, 165 ming kilometr yurib turibdi mashinamiz. Краска sini ko'rsatdim, kichkina пятно lari bor. Тонировка ruxsatlari bor mashina. 4 dona yangi balon qo'yilgan. Mashinani pulini keladigan bo'lsak, 220 million so'm aytilib turibdi. Yana kelishiladi ustida. Barter xizmati bor, kredit xizmati bor. Kelsa, ustini pulini to'ldirib, yengil mashinalarimiz bo'lsa, berib ketaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, 91 dan 984 84 83. Идеальный состояние degan mashinamiz. Telefon uringlar. Motor taraflaridan bir ko'rsataymi sizlarga? Motor taraflaridan bir ko'rsataman bo'lmasa. Qarang, motor taraflari mana shu чёткий holatda turibdi. Iya. Состояние lari antiresamdan bir javob beradi. Hali ключ ham bermagan bu narsalarni. Qarang, ishlarini краска si yo'q. Вообще hech yerida hali tomonda. Shu ko'rsatgan yerimda bor только пятно si. Boshqa hech yerida yo'q краска. Do'stlar, kimga qiziq bo'lsa, telefon uringlar. Telefon nomerlari aytildi.